Ota, yonimizda yo'qsiz-u, ammo qaygadir vaqtincha ketgan o'xshaysiz. Asta telefonning go'shagin qo'yib, manzilga sog' omon yetgan o'xshaysiz. Nimadir tiqildi bugun bo'g'zimga, tugamas ekanda sog'inch muddati. Hovlimiz mung'ayib qolganmi go'yo, sizning kelishingiz hamon kutadi. Kuldim do'stlar bilan tun kirib kelgach, ko'z yoshimga qo'shilib yog'ildim. Hozir chet eldaman, uydagilar emas, negadir aynan sizni sog'indim. Ota, qiyin ekan rostdan otasiz, maslahatu o'git yo'q, yo'q shundoq otasiz. Hammaning otasi o'ziga suyuk, bugun bilinyapsiz o'tasiz. Osmon uzilmadi siz ketgach, to'g'ri, rizq ham kamaymadi, hayot shu go'yo, ammo siz yonimda turgan davrlar kengroq, sharafliroq ekandi dunyo. Sezildi, uzildi nimadir simsim, indamay o'shani olib ketdingiz. Mung'aygan, sarg'aygan mahzun ko'zlarda nedir surat bo'lib qolib ketdingiz. Alamlarim ichni kemirib yotar, alamlarim ichni kemirib yotar. Bilmam, tun shu bo'lsa, tong qandoq otar. O'sha siz sezilmay yurgan chog'larim yashagan ekanman juda bexatar. Bugun ahvol shudur, ko'zlarim ma'yus, qutlug' dard yukiga sherik ekanman. Ota, yig'lab chiqdim ertalabgacha, demak xotirim jam, tirik ekanman. Chet elda yuribman, dunyo poyimda, har yondan taralar beminnat ardoq, lekin sog'inganim rosta shu kecha tiriklardan ko'ra sizni ziyodroq. Balki aytilmagan qandaydir so'zlar, yo'q, yo'q, unaqasi bo'lmagan, yolg'on. Siz meni tinmasdan tinglar edingiz, sizni tinglolmadim, mana shu armon. Topdim shu armondan yuragim yonar, qovriliq sababi shudir tandajon. Iloyim, jannatga ravo ko'rilsam, soatlab tinglayman sizni, otajon.